Hammamizning sevimli ustozi Osmon Ahmet uzun yil o'tib ketgan bu akam bilan ko'rishmagina men idarada ko'rib, mening bu qanchalik hissiyotlanib turib, men hozir Muqam ansamblining teatrxonasida bek yaxshi bir ish bilan mana turinglar, madam ko'rdinglarmi, mening sevimli akam, hammamizning sevimli ustozi Osmon Ahmet uzun yil o'tib ketgan bu akam bilan ko'rishmagina men idarada ko'rib, mening bu qanchalik hissiyotlanib turib, qarang-qatqinimni uqmaysizlar. Teklif keldik. 29-32 meydan Çebiyat mukamı huzurunlarda buldu. Kep kollab özümüzün suyumluk mukamlarını anlap geçişinlerini ümit kılmış. Rahmet sizlerge. Kim o? Kamile. Yakşıkkam. Bu da 29-32 meydan mukam ansamblında Çebiyat mukamı ya. Kamil Babay Ködonla Osman Ahmet Hattarlık Nurun Ustazla var. Bu da qaytadan sahnaga olib chiqdi. 20 yillar dedi aka. 20 yil oldu. 20 yil oldu. Şuna şu muqamni seg'inganlar ota-onalarini, balalaringlarni olib kelib, shu u yerni ko'rib ketishinglarni umid qilamiz. Qardoshlar yaxshimi? Biz mana bu akam degandek jiddiy hozir 29-30-yillardagi Çebiyat muqamini kechilik tayyorlab qilyapmiz. Menimcha bir kurashga arzigidek bir kechilik bo'lib deb o'ylaymiz. Shunga do'stlarimizning adil insonlarning kelishini qizg'in qarshi olamiz. Hürmetli görevliler yaşlımsılar. Ben 12 mukam varisi Osman mukamdan sizlerge salamlar olsun. Şu ayının ki 29-30 sıraları sanat yurti mukam ansamblda uğurlamakçı olan 12 mukamın ikincisi Çebiyat mukamı huzurunlarda bulundu. Vaktini gelip 12 mukamdan huzur alışınlarını ümit kılımen. Dostlar, yaxshimsizlar? Men naqshchi do'stinglar Abduqodir Yareli. Şinjan san'at yurti muqam san'at umgimiz ko'ngil qo'yib tayyorlagan cho'ng tipdagi san'at kechiligi Çebiyat muqami Şinjan san'at yurti muqam san'at umigi teatrxonasida qo'yildi. Naq maydonda o'rindalgan sehrlik muqam kuylari hamda larzan usullar ma'naviy turmushingizni betqisi. Undaqda sizlarni saqlaymiz. Dostlar, yaxshimsizlar? Men naqshchi do'stinglar Go'har O'shirdan hammalarga o'tliq salom. Bu bo'lsa bizning, ya'ni Muqam san'at umigimizning teatrxonasi. Biz mushu teatrxonada mushu oyning, ya'ni 2024-yili 11-oyning 29-30 kunlari qo'ymoqchi bo'lgan, yangidan tayyorlagan cho'ng tipdagi muqam kechiligimiz Çebiyat muqamimizni sizlar bilan yuz ko'rishtirish uchun hozir nihoyatda jiddiy holda repetis qilyapmiz. 中华民族千年文明的智慧。
姆精品荟萃，切比亚特木卡姆即将在2024年11月29日至30日，新疆艺术剧院木卡姆艺术团剧场华丽上演。我们在木卡姆艺术团等你们。